Hammaga salomlar. Men Tiday Alisher. Yaxshimisizlar, jigarlar? Tuzukmisizlar? Что-то bo'lmadi ya. Xullas, emotsiyaga kelaylik. Ana chapga o'ngga nima edi? Chapga o'ngga burilasizlar bunday, chapga bunday. Men nishonga olasizlar. Ana shunaqa narsa qanaqa qilib berishni aytaman. Boshqaruvda mashina ko'rasizlar. Nima edi? Keyin ason mashinada turasizlarda. Ana shu eng pastga tushsanglar, boshqa hech narsaga chapdagi o'ngga qilmaysizlar. Eng pastga tushsanglar, poylash sozlamalari bor, qaranglar mana. Mana yerda poylash sozlamalari bor. Yonini bosdik. Men o'zim qilib qo'yganman oddiy mana. Mana. Qaranglar. Buni sizlarga tushuntirib beraman. Boshqaruvga kiramiz pastga. Poylash rejimi. Ushlab turish mana. Poylash rejimini ushlab tursangiz bo'ladi. Tagini ishlasangiz mana. Ko'ryapsizlarmi? Qo'yardim, ushlaganim yo'q. Böyle bitta ushlayapman bo'ldi mana. Qaranglar. O'zimni telefonimda edim mana. Ikkinchi telefonim iPhone 13 Pro Max'da. Qaranglar. Ko'rdingizlarmi? Buni men ushlab turishni ishlataman. Keyin buni qaranglar, poylash nishonga olish. Poylash va nishonga olish. Buni yoni qilsangiz, mana uni bossangiz уже bo'ldi. Ko'rdinglar? Ko'rdinglar. Keyin yana boshqa men nima grafikka kirib ketyapman. Buni o'chib qilib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Poylash paytida kamera aylanishi. Bu qaranglar. Poylash paytida ham chapga o'ngga qilsanglar bo'ladi. Yana buni o'chib qilsanglar, qaranglar. Ko'rdinglarmi? Xullas. Ha, bolam meni giroskopim. To'xtanglar, meni giroskopim to'g'risi. Keyin qilaverasizlar. Xullas, video yoqqan bo'lsa, obuna, podpiskani bosishni esdan chiqarmanglar. I'm out. Voy. Need ammo. 100 ta obunaga yaqinlashishim kerak. Iltimos, jigarlar, bitta obuna bilan like bosinglar.